Audio Jungle. Audio Jungle. Yarashadi kulgusiyu xandasi, yuzida bor ibo degan pardasi. Xudoyimni suyukli bir bandasi. Hoji onam bor, mening onam bor. Duolari dunyo to'ridan qimmat, iforlari olam gulidan qimmat. Eng mehribon, eng samimiy, serhimmat. Hoji onam bor, mening onam bor. Go'zallikda osmondagi oy onam, nevarayu evaraga boy onam. Shu yoshda ham biroz erkatoy odam. Mening onam bor, hoji onam bor. Hoji onam bor, mening onam. Ko'ngli toza, bag'ri bahor yoz onam. Hoji onam, mening onam. Bor davlatim, boshimdagi toj onam. Uyimni fayz barakaga to'ldirar, borligi bor armonlarim o'ldirar. U bilan har bayramu to'y zo'r bo'lar. Hoji onam bor, mening onam bor. Go'zallikda osmondagi oy onam, nevarayu evaraga boy onam. Shu yoshda ham biroz erkatoy odam. Mening onam bor, hoji onam bor. Mening onam duogo'yim, hoji onam. Mening onam boshimdagi tojim onam. Mushti barim, mehribonim, farishta. Ya Rab benim kalbimi dindir. Kalp diyeni dil diyebilmir. Kalbimde sen ey güzel Allah. Subhanallah, elhamdülillah. Kalbimde sen ey güzel Allah. Subhanallah, elhamdülillah. Dini bize eyledin ihsan. Kafir olar dönerse insan. Jannatiy iforlar qurshovlarida oppoq liboslariga yarashib kelar. Umra ziyoratin ado etgancha gunohsiz go'dakdek yayrashib kelar. Tilida labbayka, dilida Alloh, ko'zlari porlaydi nurli bir nigoh. Davrani to'ldirib kirib kelishar Madina Makkadek quyosh bilan moh. Umra muborak jannatim onam, umra muborak davlatim otam, umra muborak jannatim onam, umra muborak davlatim otam. Oppoq poyandoz sizlarga mushtoq, to'rida duoga qo'l otsangiz bas. Otajon, onajon xush kelibsizlar, sizlarga barcha qilishar havas. Orzuyim o'shanda armonim yo'qdir, har safar nasib etdi sizlarga. Hayotim quvonchi sizlar boringiz, duoyingiz najot bo'lsin bizlarga. Hey, g'ururi tog'lardek davlatim otam, boyingizni olay mehribon onam. Bir lahza uyqu kelmas ko'zimga, sizlarsiz tor bo'lar menga bu olam. Umra muborak jannatim onam, umra muborak davlatim otam, umra muborak jannatim onam, umra muborak davlatim otam, umra muborak jannatim onam, umra muborak davlatim otam. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. Rahmonir Rahim. Alhamdulillah. Ilohim, avvalambor el yurtimiz tinch bo'lsin, mahalla ko'yimiz tinch bo'lsin. Hamma bola chaqalarimiz bilan, qarindosh urug'larimiz bilan, qo'ni qo'shnilarimiz bilan, quda andalarimiz bilan sog' salomat o'tirishlik hammaga nasib qilsin. Allohim bizni shunaqa срочный chaqirib, Alloh uylariga ulug' ayyom kunlarida namoz, hayit bayramlariga chaqirgan ekan. Allohim ming bora shukr, Allohim boringga shukr. Hammaga nasib qilsin. Jonlaringlar sog' bo'lsin, topganinglarga, kasbgaringlarga baraka bersin. Hammanglar Allohim chaqirsin, mana shunday ziyoratlar qilishlik har bandaga nasib qilsin deyman. Allohim sog' omonlik bilan yaxshilik kunlarni ko'rishlik hammamizga nasib qilsin. Katalariga. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا. صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. Xudo xohlasa, ilohi amin. Hammaga nasib qilsin. Har bandani chaqirsin. Har bandani chaqirsin. Har banda Allohning uylarini ko'rishlikni nasib qilsin. Biz izlarimizdan bular ham bossin Allohim. Hammaga tilab keldim. Ilohi amin. Allohim har bandaga nasib qilsin. Ilohi amin. Sog' bo'lsin, kasb-koringlarga baraka bersin, farzandlaringlarni baxt kamolini ko'rgin. Ilohim. Uzoq safarlarda yurgan o'g'il qizlarimizni ham tan jonlari sog' bo'lsin. Topganlari Allohim yaxshilik kunlarga buyursin. To'y hashamlarda yuz ko'rishlik hammamizga nasib qilsin. Ana shular ham Allohim hoji uylariga ota-onalarini jo'natib, to'ylar qilsin, to'ylariga Allohim hamisha duoga bo'lib turishlik hammamizga nasib qilsin. Hammalarga rahmat, boringlarga shukr, yaxshilik. Qo'limdek. Hali bir xil kiyinib Mana oy borib, omon kelding. Allohning uyini ko'rib, istalgan yerlarni ko'rib kelding. Allohning xonagasiga borib keldim. Sizlarni ham Endi umrimni oxirigacha shunday sifatlar bilan Xudoyim Xudovand karim nozi ne'matlar bilan o'tgin, kam quvvatin. Bola chaqaga, qizlaringga, qo'shnilaringga qo'shnilaringga seni yo'lingni yo'llab ular ham hojati hojiyana Har bandaga nasib qilsin. Xudoga shukur. Tegdi. Aytaman barchaga hech bo'lsam, yaxshi bo'lsam, yaxshi, rahmat. Murodinglar hosil. Assalomu alaykum. Ziyoratlaringiz qabul bo'lsin. Biz ham Allohim, sizlar nominglarni yozib, Makkaga tashlab keldim, chaqirdim qizlarimni ham. Keldingiz qiymat. Rahmat, rahmat, Allohga shukur, rahmat. Birinchi katta xotinga bormasak urushmasin deb Rahmat, tanjonim o'ziga bordik birinchi. Qayinshinimiz sizalik qiling deb alik qildim, rahmat, tanjonimga bo'lsin. Bitta duo qiling. Bismillahirrahmanirrahim. Allohim hammanglar tanjoninglar sog' bo'lsin. Allohim sizlarni ham Alloh uylariga ziyoratlar qilib, namozlar o'qib, el oldiga dasturxon solishga sizlarni ham Allohim nasib qilsin. Tanjoninglar sog' bo'lsin, farzandlaringlar baxti kamolini ko'rginglar. Safarlarda yurgan o'g'il qizlarimiz ham tanijonlari sog' bo'lsin. Kelib to'ylar qilsin, to'ylarda yuz ko'rishinglar hammamizga nasib qilsin. Ziyoratingiz qabul bo'lsin. Rahmat, murodinglar hosil bo'lsin. Tomog'im og'rib, uyga borib isitib icham deydi. Kelinglar, kelinglar. Keling, keling. Ye, salomat. Yaxshi. Salomat, yaxshi. Mana o'tsalarni ha. Oshxona bor. Rahmat, rahmat. Yaxshi. Salomat, yaxshi. Yo'l o'zgarib ketdi-da boshqa yoqqa. Ha. Kameramı ko'rib qo'yishdim. Ana bitta yerga suv. Yo, jigar, baq. Suv deb Muhammad Ziyo. Muhammad Ziyo. Oho. Qarshi ko'rishamiz endi. Assalomu alaykum. Sizlar haydang. Ziyoratinglar qabul bo'lsin. Ziyoratlar qabul bo'lsin. Evet, berdi değil. Ya ular kelsiz, ziyoratingiz qabul bo'lsin. Hoş geldin, vatandaş var. Ziyoratiniz qabul bo'lsin. Assalomu alaykum. Ziyoratingiz qabul bo'lsin. Ziyoratingiz qabul bo'lsin. Qabul bo'lsin. Alloh bersin. Sizlarni ham chaqirsin. Otini. Otini so'rab qo'y. Ha, akasini. Kim akasi? Shularni akasi bor ekan, Qirg'izistonda o'lgan ekan. Shunga ham bag'ishlab qo'yishgan Hoshimda duoni deydi. Akasi. Ikki xat. Boshqachini yo'qmi? Yo'q, mana qop boraman. Hoji qiz assalomu alaykum. Hoji boringlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha. Hoji o'ylab ko'rdingmi? Xudoyim ko'rib, bag'ri ochilib, Sizlarni ham yozdirib keldim, akamlarni ham chaqirdilar dedim. Duo qildingmi? Kim ekan? Assalomu alaykum. Allohim sizlarni ham chaqirdi. Oyoqda bir yerdan olib keldim-da. Assalomu alaykum. Kel. Qadr yaxshimisiz? Bola yaxshimisiz? Juda yaxshi qanday? Xudo xohlasa, Chaqir. Hammasi yo'q. Nodira mehmon tashlab chiqay, ukang qarab tur. Ha, kelinglar. Qanisan? Ziyoratlaringiz qabul bo'lsin, murodinglar hosil bo'lsin, sizlarni ham chaqirsin Allohim qabul bo'lsin. Assalomu alaykum. Rahmat. Salomat bo'linglar. O'tiring, jingim, stolga o'tiring. Tepaga o'tgin. Kelinglar, voy qizlarim, kelinglar, mayli. O'tiravering, o'tiravering, tepa pasti yo'q. Hamma yoq baland. Hamma yoq baland. Meni urug'larim. Aka keling, Hoji tog'a duo qilsin. Mana eson omon haj amallarini bajarib ketdi. Kunlari uzoq, rizqlari ulug' bo'lsin. Hamisha duoga bo'lib, shu chori kampirlar baxtli bo'lib, nevara chavralar baxtini ko'rib, eson omon sog' salomat yurishgan bo'lsin. Kelibsizlar. Rahmat. Rahmat aka, o'zingizlar. Rahmat, murodinglar hosil bo'lsin. Allohim har bandani chaqirsin. Duo qilib keldim hammanglarga. Assalomu alaykum, Hojana. Borib ziyoratlar qilib keldim, ziyoratlar qabul bo'lsin. Murodinglar hosil bo'lsin. Rahmat. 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 Men olishib turing. Qani amma qani? Keling, mana shular olishib. Onun qizlarim qayerda yuribdi? Rahmat, kamchiliklar boringlarga shukur. Tog'amga. Kelinglar. Ha, mayli, mayli. Opamiz bor. Shifo bersin deb tilab keldim. Hojatda bo'lsin, sizlarda faqat hojilarga har bandani chaqirsin. Shukur. Kunlarga yetkazganiga payg'ambarimizga durud salovatlar bo'lsin. Xonamiz tinch bo'lsin, yaxshi kunlar bo'laversin. Umra muborak bo'lsin, Xudo rahmat. Tog'alarga ham nasib qilsin. Hammamiz bola chaqalarimizdan tinch bo'laylik. Amin. Tani jonlarimiz sog' bo'lsin bola chaqalarimizni. Topganlariga Alloh barakasini bersin. Amin. Amin. Yaxshilik kunlarda ko'rishaylik. Qadamlaringizga Alloh hasanatlar bo'lsin. Rahmat. Qandaysizlar? Yuribsizlar, yaxshimi? Tinchmisizlar? Qandaysiz? Sog'ligingiz yaxshi? O'tiribsizmi? Nevaralar katta xoltasizmi? Sizlar yaxshimisiz? O'tiribsizlar? Qizlar, bolalar hammasi yaxshimi? Yaxshi, rahmat, Xudoga shukr. Oyijon duo qiling. Qani, ozgina duo qilingchi. Zamonimiz tinch bo'lsin, yaxshi kunlar. Shunaqa kunlarga yetkazganiga Allohga shukr. Hojilarimiz ko'paysin. Amin. Hojilik makonini uzoq davr sursin, tamam. Bola chaqalari bilan tinch bo'lsin. Mahalla ko'yi bilan tinch bo'lsin, qarindosh urug'lari bilan tinch bo'lsin. Og'alarimiz ham tinch bo'laylik, bola chaqalarimiz bilan. Hamma bolalarimizni tani jonlari sog' bo'lsin, topganlariga Alloh baraka bersin. Saparday bolalarimiz ham sog' salomat, eson omon o'ynab yursin. Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum. Qo'y. Rahmat. Sizni ham chaqirsin edi, o'tiring. Rahmat. Bir bandaga nasib qilsin. İnsanların dardini ziyoratlarim qabul bo'lsin. Amin. Kuyov bolam bilan qo'sha qarigin. Qo'sha qarib to'ylarga kelib bizga ham nasib qilsin. Katta hojilarga borishim. To'xtang, Yur, bo'pti, yur. Tinch qoldik. Tinch qoldik. Idishi qayerda edi? Idishini olib chiqaymi? Idishini olib chiqsangiz, men chiqib beraman. Senga oyoq yaxshi bo'ldi, qaytaray, rahmat. Rahmat, kamjonlar, kamjoninglar sog' bo'lsin. Allohim menga birni bersanglar, Allohim sizlarga mingni bersin. Tan joninglar sog' bo'lsin, qo'shkeninglar bilan qo'sha qarib, hammanglar tani joninglar sog' bo'lib, Allohim Alloh uylarida ziyorat qilishlik sizlarga ham nasib qilsin. Har bandani chaqirsin, Alloh uyida o'tirishlik hammaga buyursin Alloh. Tinch bo'linglar, bolalar orzu havasini ko'ringlar. Nasib qilsin uka. Sizlarga ham shu yo'llarni bersin. Mayli, ko'rishaylik. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qo'lingdan qo'yib qo'yib turib. Ha, bu. Rahmat. Rahmat, yaxshigina ko'rishaylik. Bir yo'li. Hojilarga borish kerak. Salpa meniki emas. Ziyorating qabul bo'lsin. Eson omon borib keldik. Oy, telefon qilib borib keldik. Keling, xolamay qo'yib kelib o'ting. Ol bolalaring olib kelmayapti. Onam bilan ham shu yuringlar, Nodira uyga olib kiraylik. Uyga kiramiz, a? Uyga. Bola kelishdim, kelinglar. Allohim sizlarni ham Alloh uyiga chaqirsin. Alloh sizlarga buyursin. Allohga shukur. Kelinglar qizlar, kelinglar. Assalomu alaykum. Kelinglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ukam yaxshimi? Salomatliklar. Yaxshimisizlar? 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 Ko'rishdik, yaxshimisizlar? Yaxshi. Tabassum nima bilan? Mo qiz ha, bo'pti, mo. Shashilish bizda. Ichkariga kirishaversin. Qara, hozir kelin. Sizlarni ham chaqirsin. Assalomu alaykum. Rasmni ham chiqarib o'qdi kelishiga. Yaxshimisizlar? Yuring. Rahmat. Yaxshi borib keldingizmi? Assalomu alaykum. Rahmat. Sizlarni ham sog' bo'lsin. Keldik, yaxshi bo'lsin. Tabassum. Yugurib ketaylikmi? Mayli. Qanaqa boray? Sig'masa Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Avvalambor el yurtimiz bo'lsin, mahalla ko'yimiz bilan, qarindosh urug'larimiz bilan, qo'ni qo'shnilarimiz bilan, bolajonlarimiz bilan ilohim hammamiz sog' omon bo'laylik. Tanijonlarimiz sog' bo'lsin, olganlarimiz oltin bo'lsin, qilganlarimiz to'ylar bo'lsin. Allohim hammamizni to'ylarda ko'rishlik nasib qilsin. Uzoq safarlarda yurgan o'g'il qizlarimizni ham tanijonlari sog' bo'lsin, topganlariga Allohim xayr baraka bersin. Hech qachon hech bandani hech kimdan kam qilmasin. Biz bosgan ishlarimizni Allohim har bandaga yetkazsin. Har banda mana shu yerlarga borib ziyoratlar qilishlik har bandaga nasib qilsin. Kelganinglarga rozi bo'linglar. Rahmat, salomat bo'linglar. Amin, amin. Alloh akbar. Sizlarga hammanglar qadaminglarga hasanat. Qabul bo'lsin. Rahmat, rahmat. Sog' bo'linglar. Ya fazila baba. Hop, hop. Hop, hop. Mashinangiz qani? Rahmat, Asherga qoshiq dedi, qoshiq kerak ekan. 9 8. Akadami? Qatorida har bandaga omad bersin, baxtli saodatli bo'lsin yoshlarimiz. Uzoq safarlarda yurgan o'g'il qizlarimiz ham hamjonlarimiz topsin, Alloh topganlariga Alloh fayz baraka bersin. Qarilarga iymon bersin, yoshlarga umr bersin. Hamjonlarni sog' qo'yib, Allohim har doim uylariga chaqirib, mehnat qilib, esonlar qilishlikka muyassar qilsin. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Rahmat, rahmat aytganinglar kelsin, shodiylar hosil bo'lsin. Assalomu alaykum. Mana olib keldim. Allohim sizlarni ham chaqirsin. Allohim bo'yicha Allohning yaxshiligi, qabul qilgan Borib keldingizmi, qiynalmasdan, joningiz sog'. Bolalarni chaqiring. Ziyoratinglar qabul bo'lsin. Sonra uchinchi xona bo'shatmaydilar. Sog' salomat borib keldinglarmi? Uchinchi xona bo'shatmaydi, uchinchi xona. Chekila. Chekila. Tinchgina. Qiynalmasdan keldingizlar. Chekila. Assalomu alaykum. Gel, otur narga yoniga. Yurtimiz bilan, mahalla bilan, qarindosh urug'larimiz bilan, qo'shnilarimiz bilan, bola chaqalarimiz bilan sog' salomatlikda o'tirishlik nasib qilsin. Topganinglar oltin bo'lsin, qilganinglar to'ylar bo'lsin, to'ylarda ish ko'rish hammamizga nasib qilsin. Rahmat, xush kelibsizlar. Allohim sizlarga ham nasib qilsin. Yaxshilik kunlar bo'lsin. Hammamiz yaxshilikda ko'rishlik nasib qilsin. Allohim sizlarga ham mana shu joylarga chaqirsin. Sizlar ham duolar qilib, nasib qilib o'ylab kelishlik Nasib qilsin. Amin. Allohu akbar. Alloh panohida bo'linglar, rahmat, xush kelibsizlar. Qadaminglarga hasanat, xush kelibsizlar. Qachon? Bo'ldi. Sog' qo'y, men o'tirib turasizlar. Bo'ldi. Bo'ldi. Meni fondda olinglar qo'ying. Kimlarga beraman? Sizga beraman. Ziyoratlarni dargohida qabul qilsin. Qaynimni shu kelinimiz ko'rsatamiz. Nevara chevaralarni boqib, nevaralarni ham baxtli yoshlarni Rahmat. Maktab osildimi, Nodira? Yaxshi borg'ilar. Bo'pti, mayli, yaxshi yetib olg'in. Bilan qarab turasiz. Farida, Farida. Orqamga qaraymiz. Anaqa chipga qo'shadilar ekanda. Aytdim, men chiqaring desam hammasini bitta qilib chiqaraman, hamma Rahmat. Qaytdinglarmi? Voy, to'xta, qizim nesa berdi? Berdi. Xudolarimiz meni o'tirdim. Yaxshi, mayli. Turib mayli. Yaxshi kuzatib olinglar. Ko'rsatgan kunimga ham shukur. Shu men qarab turibman. Mayli, yaxshi. Bo'pti qizim. Mayli. Doktor yaxshi borg'ilar. Ma'ruzaga ketaver, xayrlashib, tinchib ketaver. Uyga deganda shoshilarmizda xayrlashib. Assalomu alaykum. Stoldan olib turib, bolagan yeringga qo'yib qo'yib. Mayli, yaxshi boringlar. Topganingga baraka bersin bola. Hamisha sog' salomat. Qachon bo'yab qo'yibdilar? Bolasi aytibmish. Sizlarni Havas bilan qaradim, kiyindirdim, yarashib, biram chiroyli bo'lib ketdi. Keyin menga beravering. Keling endi, keling endi. Keling, qanday? Yaxshimisiz? Keling endi. Cho'lpon aka. Qo'ying, anaqa. Assalomu alaykum. Alaykum. Ibodatlar qabul bo'lsin. Allohim hamisha rahmat rahmat. Assalomu alaykum. Kimni? Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Allohim Ziyoratlaringiz qabul bo'lsin. Qani amin. Allohim o'zingizga muhtoj qiling. Shu qilingan ziyoratlarda ham, haj, umra ziyoratlarida ham Allohim o'zingni maqomingdagi ziyoratlardan qilib dargohingda qabul qilgin. Hosil bo'lgan savoblardan marhamat qilgin. Elimizni, yurtimizni marhamat qilgin. Tinchlik, omonlik, fayz barakatlar ato etgin. Yoshlarimizga ham Allohim qo'shganlarni qo'sha qarisin, o'zlaridan ko'payib, ularga ham hajlarni ziyorat qilishlik nasib qilsin. Rabbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azabannar. Yaxshi bo'lib keldinglarmi? Ziyoratlar qabul. Allohim yuribsizmi? Yaxshimisinglar? Xo'jayin duo berib Katta hojilarga boring, nasib etsin. Rahmat. Aytganinglar kelsin, rahmat. Allohim sizlarni ham chaqirsin. Ziyoratingiz qabul bo'lsin. Rahmat, murodinglar hosil bo'lsin. Rahmat, kam bo'lmanglar. Rahmat. Rahmat, keling. Salom, bizimizlar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Keling, bizimsiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Ziyoratingiz qabul bo'lsin. Murodinglar hosil bo'lsin, Allohim. Kelinglar, bizimizlar, sog'lig'ingiz bo'lsin. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, yaxshimisan? Yaxshimisan? Meni bolam ham ko'rishib olay deb keldi-da. Voy, rahmat, rahmat. Shuning uchun aytyapti, hojatda bo'lib, sizlar boring deyapti.